Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunasi. Ahvollar yaxshimi? Bu yerda yo'l ilindi. Yangi Ashxobod mahallasini fuqaro biladi. Taksistsa bilmaydi, odamlar uchun aytib ko'rsatman. Yo'lda o'tib bo'lmaydi. Ilindan beri 5-aptani yonboshidan deb desa, Jetas bo'yidan yo'l boradi, biladi insonlar uchun. Bu yerda hozir mashina o'tib bilmaydi. Poyezd bo'lib, ichidan beton qo'yibdi. Shu bu yerda o'tmanglar. Bu videomiz bilmaydi insonlar uchun, taksistlar uchun. Taksistlarga tashlab qo'yinglar. Yangi Ashxobod mahallasidan o'tadigan taksistlar uchun. O'zimizni odamlar bildi ham buni. Shu Jetas bo'yidan deb bu ekometandan o'tib 5-aptda bor. Shunda Xonqa yo'lida. Mashina ena deb qaytib ketib turibdi bilmaydan mashina. Yana bilmaydigan mashina deb qaytib turibdi. O'zi biladigani o'tmaydi. Mashina azaydi, avval ko'p mashina o'tardi. Yana qaytib ketdi. Bu mashina ham qaytib ketadi endi. Mana bam aylanadi endi. Mana. Bam aylanib ketadi. Sonra buni taksistlarga tashlab qo'yamiz. Uyda shaharda uydan Yandex taksi, hamma taksistlarga tashlab qo'yamiz videoni. Ova bo'lib qaytib ketib yurmang, 50 maktab svetofordan o'taverasiz. Ya prokuraturani, shahar prokuraturani yonboshidan deb desada bo'ladi. Hozir esa u onam bilmadi. Siz 50 maktab svetofordan o'taveringlar. Eng yaxshisi son. Yine bu kola mashinam qaytadi hozir. Bu mashinam qaytdi yine. Bu kola mashinam qaytadi endi. Qani tuzatamiz, qaytami ya idarada dedim şöyle. Haydovchilarning vaqti detib turibdi, qaytib ketib aylanib. Shular bu videoni shoferlar, taksistlar tashlab qo'yinglar. Bam qaytadi. Aylanib bam qaytadi hozir. Orqasidan. Mashinam qaytdi, kola mashinam qaytdi. Shu esa tashlab qo'yamiz. BB lak bosib kanalga obuna bo'lib, kommentda fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Yana bu mashinam qaytdi. Esa sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ana o'zlaringiz do'ydinsa, bilmaydigan haydovchi avo bo'lib turibdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. TNT videoda uchrashguncha, xayr. Mehnatimiz qadrlab, lak bosib qo'yinglar.